Ushbu videorolikda biz sizga tarixda omaddan haqiqatdan voz kechganlar haqidagi qiziq voqeani hikoya qilmoqchimiz. Jorj Belga 1999-yil Google kompaniyasining rahbarlari Larry Page va Sergey Brin kompaniyani 1 million dollarga sotib olishini taklif qilishadi. Ammo Jorj Bel 750 ming dollardan ortiq 1 sent ham bera olmasligini aytadi. Hozirgi kunda kompaniyaning narxi esa 365 milliard dollarligini inobatga olsak, o'sha kundan buyon Jorj Belni qanchalik afsuslanayotganini bilish qiyin emas. James Howells ismli kishi 2009-yil 7500 bitcoin, ya'ni elektron pul jamg'armasi aksiyasini sotib oladi. U sotib olgan paytda ular sariqchaqaga ham arzimagan. Ammo 2013-yil u sotib olgan 1 bitcoinning narxi 613 funt sterlingga baholangan. Bu esa 4,5 million dollar degandi. Ammo bu qog'ozlarni James boshqa qog'ozlarga o'xshab axlatga tashlagan. Narxlardan xabar topgandan keyin esa bir hafta davomida axlat tutish bilan shug'ullangan. Lekin hujjatlar topilmagan. 1914-yil 1. Jahon urushi davrida ko'plab medallar va ordenlar sohibi Britaniya oddiy askari Henry Tandy yarador va qurolsiz Adolf Gitlerga to'qnash kelgan. Biroq unga rahim qilib uni qo'yib yuborgan. Mana omaddan voz kech. Henry umrining oxirigacha Gitlerni otmagani uchun o'zini kechira olmagani aniq.